Ой, не мәдір сындырып қойдым. Ой. Қазір үш секундке қайтады бастан. Қайтады ма? Қайтады. Виртуал хаят үшін сен яхшы екен де, сынған көзіңді қайта тіклеш мүмкін. Көңілді ем тіклейді ме бұл? Сал қиын мәселе. Қиын мәселе. Әне көрдің технология бәрібір инсан көңілін ямай алмайды. Хоп. Рахмет. О. Қызық заманға келді де растан ам. Мейлім, мейлім көзіңді. Ha, qiziq zamonlar keldi. Texnologiyalar kim o'ylayapti deysiz? Siz yoshingizda buni nimadir yana sindirdim-a menimcha. Biz buni oldin filmlarda ko'rardik. Kelajak hozir sodir bo'lmoqda. Bugun biz texnoparklar haqida gaplashamiz, IT park ham va boshqa yo'nalishlarni ham. Gapirmasak bo'lmaydi, boshlaymiz. Haqiqatan taassurotlar, o'sha his qilish umuman boshqa darajada. Havolada nimadirlar qirdingizda? Shunday, shunday. Shunday. Bunga yuguradimi, bunga yuguradim, qila olmaydi ish narsa. Doniyor aka, IT bank rezidensiyasi qoyasini soting mana hozir mana shunday. Tizim ozgina noto'g'ri. Ta'kidlaganingizdek, bu metal. Hayotda shuni gapirasizmi? Oxirgi paytda ajrimlar soni ko'pdi O'zbekistonda ham, dunyoda ham. Hech kim aniq bitta sababini ayta olmaydi. Qaysi nalogdan qochib bo'lmaydi masalan? Qaysi ma'noda? A qaysi nalogdan qochib bo'ladi? Da. Polvon sen ishladi. Boshini silab ishonib qo'ysanglar ancha ishlar qilasizmi? Yana bir turdagi texnoparkni haqida gaplashamiz va o'zi umuman ular iqtisodiyotga va sizning hayotingizga nima o'zgartirish kiritadi o'zi? Shu haqida gaplashamiz. 18 degan chegara bor. Nimaga aynan 18? Bizda so'rovnoma bor. Mavzuni asosiy qismiga o'tishdan avval birinchi so'rovnomani ko'ramiz. Aholi fikrini o'rganganmiz. Marhamat. Texnoparklar nima va u vaqtda nima narsa? Eshitmadim. Texnopark? Aylanadigan joymi? Uzora shoshilyapmiz. Bilmas ekanman. Ha, bilmaymiz. IT park. Не знаю. Texnologiyalar sotiladigan magazin bo'lsa kerak. Anaqa? Maishiy texnika sotiladigan texnopark ketasmi? IT park. Aysibam u qurilmalar bo'lsa kerak. Hozirgi yoshlar IClar bilan shug'ullanishyapti, programmalashtirishyapti, yangi texnologiyalarni qilishyapti. Bu juda ham nihoyatsiz topdingiz. Rahmat. Texnologiya qilgan park, liftlar, texnikalar qiladigan joy men uchun. Hech narsa bilmayman. IT parkchi. Endi vaqt sohasiga asoslanganda. Ko'ryapmizki, aholi orasida tushuncha bor. Texnoparklar haqida. Lekin Nuriy nima aka bilarmikinlar? Siz bilasizmi texnopark nima bu? Texnopark mami? Kirish bilmadim. Men shuni keldim, o'rganish uchun keldim. Rostdan bilmaysizmi? Yo, bilaman, nima bilmayman. Tushunchangizni aytib bering. Endi tushunchasi ana opam story etdilar, o'sha yerda bolalar programmalashtirish, robotizirovanani, texnikalarni ishlab chiqarish o'zligi Tony Stark bu bo'lishni o'rganishadi. Ana bo'lsam. Endi texnopark so'zi, masalan, park demak, qandaydir bog' yoki bir markaz, odamlar yig'iladigan va texnologiya bilan bog'liq. Xo'p, okey, bu eng hozir shu so'zdan shunday tasavvurga egamiz. Lekin o'zi nima? Texnopark uning maqsadi nima? Shu haqida birinchi navbatda gapirsak. Innovatsion loyihalarni amalga oshirish uchun ilmiy, texnik, texnologik baza hisoblanib, infratuzilma bilan ta'minlangan bu mahsulotni realizatsiya qilish uchun yordam beradigan ko'cha ko'rgazma zallari bor. Hamma mana shu xizmatlarni bitta ishlab chiqarish to o'sha g'oyadan paydo bo'lib, mahsulot bo'lib sotilib ketguncha ham hammasini ichida bitta birlashtirgan majmua. Aha, juda yaxshi. Juda ham yaxshi tushuntirib berdingiz, Jahongir aka. Demak, bu o'sha jismonan, ya'ni jismoniy yig'iladi bitta joyda odamlar, o'sha yerda qaysidir g'oya paydo bo'lib, to u loyiha bo'lib, yana o'sha mahsulot tayyor mahsulotga chiqquncha va keyin uni o'znoqlab o'sha iqtisod bo'lgunga qadar barcha bosqichlarida o'sha majmuada sodir bo'ladi. Nurimur aka, fikringiz bormi? Tushundim. Hammasini sharoitni qilib berishgan ekan, avtorski pravalarni ham saqlash o'ylab qilib qo'yganmisizlar, o'sha yuristlar bormi? Ana. Birdan huquqiy tomoniga keldik. Mualliflik huquqlari himoyalangan. Mualliflik huquqi albatta bo'ladi. Birinchidan o'z mualliflik huquqi bu bizda qonunchilik bilan himoyalangan. Bizda endi bu yerni, bu texnoparkni ichida bo'lgandan keyin bu yerda o'zini o'sha har bitta bosqichda bu g'oyani muallif o'zi qatnashadi va huquqiy himoya, huquqiy xizmatlar, boshqa xizmatlar ham taqdim etilgan uchun bu o'sha mualliflik huquqi ham himoya qilinadi. Texnoparkni biz tom ma'noda shahar ichida shahar deyishimiz mumkin. Texnoparklar bu mamlakat iqtisodiyotining yuragi.
qaysi ma'noda demak bu ham iqtisodiy tomonda yuksalish bo'lyapti, ham aholini o'sha yerda ish bilan ta'minlanishi, uni yashashi, faoliyat olib borish uchun juda ham bir katta majmua hisoblanadi va texnopark bu juda ham keng tushuncha. Xitoyda ham juda ham keng tarqalgan bilishimiz bo'yicha. Keyinchalik ekan Xitoyda. Chunki biz ham mana shu yo'ldan boryapti O'zbekiston, mana birgina elektrda texnika deylik, bitta yo'nalish tarmog'i. Hamma shu elektrda texnika ishlab chiqaruvchilar bitta joyda jam bo'lib, kimdir uni butlovchi qismini yetkazib beradi, kimdir uni asosiy qismini yetkazib beradi. Ya'ni uzoqqa ketib qolishmaydi. Bitta shahar ichida jamul-jam bo'lib, sanoat majmuasi katta bir obyekt yaratiladi. Xom ashyodan yuqori qiymatli mahsulotgacha bo'lgan jarayon bir joyda amalga oshadi. Tarixda ham shunda, mana kema sozlari, katta-katta o'sha kemalar ishlab chiqarilgan joylar ham bitta joyda mana shu texnopark bo'lganda endi tarixan. Ya'ni taxta yetkazib berish, metal quyish, o'shalar hammasi dizaynerlar, arxitektorlar, dizayner ham bor uning ichida, muhandisi ham bor. Texnologiya ham bor, bular bitta oila bo'lib ishlashadi. Shunday. Avvallar mana xotin-qizlarimiz ishlashda muammo kelib chiqqanda, yosh bolasi bor, qaynona qaynatalik, to'g'rimi? U ishlab chiqarishga zavodga ketib qolsa, uni oilaviy tashvishlari, muammolari unga xalaqit berish mumkin. Aynan texnopark yutug'i nimada? Unda infratuzilma mavjudligi. Yosh bolasini olib keladi, texnopark ichida bog'cha bor, maktab bor, shifoxonasi bor, joylashtiradi va o'zi ishlab chiqarishga chiqib ketadi. Zavodda ishlaydi, 6 gacha bemalol, xotirjam, ko'ngli to'q, yana bolasini oltidan keyin olib oilasiga qaytadi. Google ning asosiy ofisida shunday qulayliklar bor degan avval yoshligimizda afsonalar yurardi. Mana shu tushunchalar bizni faoliyatimizga ham, hayotimizga ham kirib keldi. Shunday. Yani endi o'sha mashhur, hammani og'zida yurgan, afsonaviy, hamma gap yuradigan IT parkga kelamiz. IT park dasturiy mahsulotlar va xizmatlarni rivojlantirish va eksport qilish yo'nalishiga qaratiladi. Cyber park esa u ham shu dasturiy mahsulotlar, faqatgina ularda chuqurroq kibernetika bilan kiberxavfsizlik yo'nalishida. Mana Inna park esa bu ko'proq ishlab chiqarish bo'yicha. Lekin raqobat shunda yo'q deyapsiz, to'g'rimi? Lekin o'zi raqobat bo'lishi kerak-ku, IT parkning ichida raqobat bormi? Raqobat yo'q, chunki texnoparklar bu o'ziga yasha erkin iqtisodiy zonalar. Bu yo'lda o'zlarining sharoitlari bor. Tushunishim bo'yicha, ha, balki raqobat yo'qdir, lekin biz o'sha ekspert deyapmiz-ku, tashqi bozorga chiqqanda ana u yerdagi raqobatga tayyorlaysizlar-da, to'g'rimi? Ha, ana u yerda raqobat bo'ladi. U yerdagi raqobatga tayyormi? Bugungi kunda albatta tayyor va hozir bizda juda mashhur, mana chetdan korxonalar kelishadi bizga va ular O'zbekistondagi korxonasini ochib, chetga xizmat eksport qilishadi. Bizda qanaqa manfaat bo'ladi? Ya'ni O'zbekistonga pul tushimi bo'ladimi bu uchun? Albatta, eksport hajmimiz yuqori oshadi. Bizda endi men hali kursidan so'radim, qancha hajmdagi xizmatlarni eksport qirdinglar? Eting pulini desam, 24-yilgi ma'lumot hali yil tugamagan, chiqmadi-da. Albatta, 22-yilga o'tib qarasak, u yerda 140 million dollar bo'lgan. 140 million dollarlik xizmatlar eksport qilingan, albatta. Va 23 yil oxirida yakuniga bu 344 million tashkil qilgan. 204 million dollarga oshgan. 204 million dollarga oshgan. Bundan endi pul qo'yasizlarmi? Mijozda paydo bo'lib, kimgadir sotasizlarmi? Bor, hozirgi kunda Ohangaron tumanida 12-umumta'lim maktabiga sotganmiz. Shu bilan birga o'sha Ohangaron shahrida ixtisoslashgan maktabga ham sotilgan. Va bu bo'yicha innovatsion rivojlantirish agentligidan 715 million so'm grant yutilgan. Zo'r. Yaxshi. Ajoyib. Shuhrat aka, yaxshimiz Eltech Industrial ekan. Bu nima bilan shug'ullanasizlar? 2021 yilda prezidentimiz Olmaliq shahriga tashrif buyurgan chog'da yangi mis boyitish fabrikasini ochish marosimida so'zlagan nutqida mis rudasini qayta ishlab chiqishda tayyor mahsulotga aylantirish muhimligi, ya'ni nodir metallarni qayta ishlash zanjirlarini xomashyodan tayyor mahsulotgacha tamoyili asosida tashkil etish kerak edi, ta'kidlab o'tilgan. Shu asosda 2022 yilda prezidentning tegishli qarori qabul qilinib, Toshkent viloyatining Ohangaron tumanida mis xomashyosini qayta ishlagan holda yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha Eltech Industrial Technopark tashkil etildi. Savol bersangiz, nimaga Ohangaron? Ohangaron deganimiz bu investorlarimiz uchun logistika tomonidan qulaylik yaratish maqsadida mis xomashyosini olib kelish, bu Olmaliq kon metallurgiya kombinati, O'zbekistonda bu rangli metallurgiya flagmani bo'lgan korxona hisoblanadi. Bizni farqi oralig masofamiz 23 kilometrni tashkil etadi. Investorlarga qulaylik yaratish maqsadida bizni Ohangaron tumanida shu tashkil etilgan. Ta'kidlaganingizdek, bu metall hayotda ham shuni gapirasizmi? Siz hozir ta'kidlaganingizdek-da? Okay.
bu metallar nima uchun kerak? Bu metallar o'zi bu loyihaning nomi RoboSumo, ya'ni jang qiluvchi robot. Okay. Bular bu robot bir-birlari bilan jang qiladi. Men bilmoqchi bo'lgan, men innovatsion mahsulotlar deyildi. Agar to'g'ri tushungan bo'lsam, misdan qanday turdagi tayyor mahsulotlar bor va u yerga biz qanday qilib innovatsion yondashuv qila olamiz? Shuni bilmoqchiman. Qanday ko'rinishda bo'ladi bu mahsulotlar? Innovatsion mahsulotgacha yana qisqacha aytib o'tmoqchi edim. Bugungi kunda talabi yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulot, ya'niki O'zbekiston bozori uchun ham va jahon bozori uchun ham yangi bo'lgan mahsulotdan turlarini ishlab chiqarish. Chunki bu sir emas hech kimga, mis mahsulotidan juda ham o'zimiz O'zbekistonda ichki bozorga ishlab chiqariladi. Mis turli xil mis kabellari bor. Yangi mahsulotlar. Bugungi kunda O'zbekiston bozorida yo'q mahsulotlar. Lekin bu mahsulotlar baribir sanoat mahsulotlarida, mana kabelga o'xshagan, lekin bu xonadonda ishlatiladigan mahsulotlar emas. Endi yangi turdagi mahsulotlar ham bor. Mana prezidentimiz alohida ta'kidlab o'tdilar, masalan sim kartalar. Hammamiz ishlatamiz. Hozir mana aynan mana shu texnoparkda sim kartalar ishlab chiqaradigan korxona ishga tushadi. Xalqaro to'lov kartalari. Bu juda ham mikrochiplar, mikrochiplar. Mana oddiy telefonda ishlatiladigan sim kartalar hammasi o'zimizdan chiqadi. Buni ko'pchilik balki bilar, balki bilmas. Hozir mana Azamat aka loyiha haqida aytmayin, loyiha ham biznes haqida. Nima bu? Nima qildim hozir men? U nima maqsad? Foydasi nima uni? Juda qiziqdi lekin. Ko'plab hududlarda reagentlar yetishmasligi, shunga o'xshagan muammolar borligi uchun shu narsani ishlab chiqdik jamoamiz bilan birgalikda. Ya'ni bu kimyo fanini virtual reallik asosida o'rgatuvchi dastur. Bunda to'liq kimyo elementlari bilan, to'liq kimyoviy hodisalar bilan ta'minlangan laboratoriya bo'lib, bu yerda 7-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan barcha laboratoriyalarni bajarish imkoniyatiga ega. Bunda endi pul qo'yasizlarmi? Mijozda paydo bo'lib, kimgadir sotasizlarmi? Bor, hozirgi kunda Ohangaron tumanida 12-umumta'lim maktabiga sotganmiz. Shu bilan birga o'sha Ohangaron shahrida ixtisoslashgan maktabga ham sotilgan. Va bu bo'yicha innovatsion rivojlantirish agentligidan 715 million so'm grant yutilgan. Zo'r. Yaxshi. Ajoyib. Bu bitta loyihamiz. Xuddi shunday loyihadan boya aytganimdek, har 3 oy davomida biz 25 ta bolalarni bepulga o'qitamiz startap bo'yicha. Hozirgi kunda texnoparkimiz o'zida 34 ta loyihalarimiz mavjud. Bu 34 tadan 3 tasi moliyalashgan, qolganlari xudo xolisa moliyalashtirishda turibdi. 10 tadan ko'pini uje prototipi mavjud. Ya'ni 3 oy davomida biz prototipini yasashga yordam beramiz. IT Park bilan hamkorimiz dedingiz, nima? U tayinlangan startaplardan keyin bularga transfer qilib sotasizlarmi? Nima bu? Yoki yarim tayyor mahsulot qilib berasizlarmi? Ko'rik tanlovlar bo'lsa, IT Parkga murojaat qilamiz. O'zimiz startap loyihalarimiz tomonidan. Investitsiya jalb qilish uchunmi? Xuddi shunday. Yordam berasizlarmi IT Park? Ya'ni IT Parkda o'zida ham subsidiyaga o'sha startaplar bor. Innovatsion rivojlanish agentligining o'zida ham startap bor. Biz yoshlarni 3 oy davomida vaqtini olib, ular o'sha g'oyasini prototipga aylantirgandan keyin faqat o'zimizda olib tura olmaymiz-da u yoshlar innovatsion rivojlanish agentligining o'zida emas, tashqariga chiqazamiz. Ya'ni yana O'zbekistonda qayerlarda bor deganda IT Park o'zini ko'rik tanlovlari bor, o'shalarga yo'naltirib beramiz. Rahmat Oybek aka. Hozir bizda qisqa reklama, undan keyin esa yana bir texnopark, yana bir turdagi texnoparkni haqida gaplashamiz va o'zi umuman ular iqtisodiyotga va sizning hayotingizga nima o'zgartirish kiritadi o'zi? Shu haqida gaplashamiz reklamadan keyin. Biz qaytdik studiyaga va yana bitta turdagi texnopark bor. U ham bo'lsa, mana hozir men aytaman, Chirchiq kimyo industrial texnoparki. Va u yerdan mana shu direktorning direktori Jahongir aka hali so'zladilar. Yana bir bor endi tanishtirib o'tyapman. Bu kimyo industrial, tushunarli, kimyo bilan bog'liq. U yerda qanaqa innovatsion yondashuv bo'lishi mumkin? Umuman o'zi mana shu texnoparkni faoliyat haqida avval aytib bersangiz, keyin bu savolga ham o'tamiz. Bosqotdor otilda tushuntiring. Investor keladi, O'zbekistonga kelib loyiha qilmoqchi. Biror narsa ishla, bizda xomashyo bazamiz yetarli. Yaxshi, nima misol uchun Mendeleyev jadvalidagi asosiy elementlar bor, xomashyolarimiz bor. Tayyor mahsulot qilib sotishga investor keladi. U kelib bino yer qidirib, birinchi hokimiyatga borib, menga yer topib beringlar, keyin qurilish kompaniyasini topib, quruvchi topib, keyin gazga boradi, men gaz tortib kelishim kerak, men turba necha kilometr tortaman, svet tortib kelishim kerak. Shunaqa demaslik uchun prezidentimiz 2022 yil tadbirkorlar bilan uchrashuvda aytdilar. Endi investorlarga quruv yer berib, bor o'zing tirichiligingni qil o'zing emas, tayyor majmua beringlik. Ularga kelib, mana shu hamma infrastrukturalar bilan ta'minlangan binosi bor, nima joy beringlik.
ular asosiy pulini, mablag'ini, vaqtini texnologiyaga, uskunaga tiksin, ish o'rni yaratsin, ko'proq shu yangi o'sha nima loyihalar qilsin. To'g'ri, pulini binoga tikib qo'yib, keyin ham vaqt masalasi ham bor. Shunaqa qilishmasin degan ma'noda o'sha bizning loyiha boshlangan bu Tatariston Respublikasida 17 yil bo'ldi, 18 yil bo'ldi, adashmasam, Kimgrad degan Kazan shahrida, Kimgrad degan shu texnopolis bor. Kimyo shaharchasi. Kimyo shaharchasi. Shuni analog asosida biz hamkorlikda Tosh Chirchiq shahrida ham shunaqa qilish kelishildi va bu bo'yicha prezident qarorlari qabul qilinib, o'ziga yarasha preferensiyalar, imtiyozlar va boshqa nimalar berildi. Ya'ni o'sha bizning tayyor ishlab chiqarish binolarini kichik asosan kichik o'rta biznes va katta kichikdan boshlab katta biznes o'sha vakillarigacha infratuzilma bilan ta'minlangan binolar beramiz. Jonger aka, biz ayta olamizmi, bu asosan o'sha chet boshqa mamlakatdagi investorlar qulayligi uchun deb yoki shunday asosan. Bu asosan ular uchun. Investitsiya tortish, ya'ni mablag' olib kirish, investitsiya olib kirish maqsadi. Jonger aka, IT Park rezidensiyasi g'oyasini soting mana hozir aytin aka. Yuksalishda o'zining texnoparki bo'ladi, so'zi kelajakda. G'oyasi bor yoshlarga u g'oyani kompaniya darajasiga olib chiqishga ko'maklashadi. Suvi tejaydigan texnologiya bor. Xo'p, mana shu texnologiyani qo'llash uchun kim menga yordam bera oladi? Qancha muddatda bo'ladi umumiy shu ish tayyor bo'lib? 3 oydan 6 oygacha. 3 oydan 6 oygacha u o'zining qiymatini yo'qotib qo'ymaydimi? Har xil loyihalar bo'lishi mumkin-ku, ha? Mumkin. Siz IT sohasida biznes ochmoqchi bo'lsangiz, albatta IT Park bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha murojaat tushir, ariza berish, murojaat qoldirish va hokazo. Mana hozir bizning xalq vakillarimiz orasidan Madina borlar. Siz bilishim bo'yicha grafik dizaynerlikda faoliyat yuritasiz, shundaymi? Aynan qanday faoliyat yuritasiz? Nimada ishlaysiz? Shuni aytib bera olasizmi? Freelancermisiz? Korxonada ishlaysizmi? Assalomu alaykum, avvalambor. Grafik dizaynning brending sohasida ishlayman, ya'ni kompaniyalarga naming, nom o'ylab topish, ularni tashqi ko'rinishi uchun ko'rinishi orqali tanib olish uchun ularga logotip qilib beraman va umumiy ularni identikasi bilan bog'liq ishlarni qilaman. Ana endi hozir savolim sizga Doniyor aka, IT Park mana shunday freelancerlar bilan ham qandaydir hamkorlikda ishlaydimi? Ularga ham qandaydir rejalar bormi? Albatta. Yoshlar kuniga bag'ishlanganda bir prezidentimiz tuhfalari bo'ldi. Prezident farmoni ish chiqarildi va unga binoan bizni Texnopark o'sha IT Park rezident sifatida nafaqat yuridik shaxslar, balki jismoniy shaxslarni ham ro'yxatdan olishga ruxsat oldik. Qanaqa preferensiyalar, imtiyozlar bor? Imtiyozlar o'sha barcha soliqlardan ozod qilinadi. Va ularga soliqdan ozod qilinadi va ularga sotsial karta beriladi. Sotsial karta. Ya'ni ijtimoiy moslashuv bo'yicha ijtimoiyda, ijtimoiy karta. Ijtimoiy karta. Bu haqda eshitganmidingiz? Ha, eshitdim, bilasiz. Eshitganman. Siz rezidentimisiz IT Parkni? Yo'q, hali. Nega hali hamon IT Parkning rezidenti emassiz? Balki qanday to'siqlar bordir? Umuman olganda to'siqlar yo'q. Shunchaki hali bu masalada ishim tushmadi. O'zi bu farmon kuchga kirganiga bir necha oy bo'ldi. Mana, mana, bugun ko'rsatuvimizdan keyin sizlar menimcha hamkorlik qilasizlar. Chunki bu bitta yaxshi maydonda. Kinolarda aka, mana bu ruchkani menga sot deydi-ku. Doniyor aka, IT Park rezidensiyasi g'oyasini soting mana hozir Madina aka. Unga nega kerakligini tushuntiringmi? Tomoshabinlar ham bilib oladi. Endi freelancerlar degani o'zi chetga xizmatlarni eksport qilishga shug'ullanadi va u xohlagan yo'nalishda bo'lishi mumkin, balki soft yo'nalishda, balki dizaynerlik ham kiradi unga va ular mana shu O'zbekiston hududida bo'la turib, chet el davlatlariga xizmatlarni eksport bilan shug'ullanishadi. Lekin unaqa platformalar bor-ku, xalqaro platformalar. O'sha yerda ishlashadi-ku. Ularda nima afzalligi bor? Pul yetishda afzalligi bor, bank xizmatlarida, qanaqadir soliqlardan ozod qilinadi. Afzalligida soliqdan ozod qilinadi, albatta. Ha, soliq tomonidan keyin ijtimoiy moslashuv ham bor ekan. Umuman qanaqadir biznes boshlamoqchi bo'lgan bo'lishi mumkin, o'sha yoshlarga, yoshlarga IT sohasi vakillari. IT soha vakillari. IT soha vakillariga ham katta o'sha boost deydi, yordam beradi. Yana qanday afzalliklari bor Texnoparkni? Balki biz tilga olmagandirmiz. Texnoparkda afzalliklari shundan iboratki, masalan, tuman shaharlarda barcha yoshlar ham Toshkent shahriga kelib o'qiy olmaydi. Ya'ni kelajak kasblarini IT, 3D, robototexnika shu kabi yo'nalishlar. Texnoparkda afzalligi shundan iboratki, o'sha tuman shaharlardagi yoshlarimizni IT, 3D, robototexnika shu kelajak kasbiga bemalol o'qitib,
Xudo xolasi shu 2 yil yoki 3 yil ichida yetuk kadr qilib olib chiqa oladi. Markaz o'sha yerning o'zida ham tuziladi. Ha, mana hozir bizda studiyamizda yuksalish maktabi ham bor, robototexnika bo'yicha, to'g'rimi? Sizlar Qadir Texnopark bilan hamkorlikda ishlaysizlarmi yoki sizlar o'zingizlar texnopark ochmoqchimisizlar? Filialimiz hozir 12 ta bo'lgan. Research degan loyihamiz, o'z researchda hamma tadqiqotlar texnoparkka o'xshaydigan yuksalish o'zining texnoparki bo'ladi. Sizlar kelajakda. Ye, bular o'zimiz qilamiz deyshotdi. Ya'ni kelajakda o'sha davlat bilan qanaqa integratsiya bo'ladi? Misol uchun bizga kimlar kerak? Misol olimlar kerak. Olimlar oldiga borib tadqiqotlarimiz ko'rsatish nima bo'ladi? Lekin tadqiqot yuksalishda o'zida bo'lyapti-da. Tushunarli. Mana bu qilingan ishlar ham o'quvchilar tomonidanmi? O'quvchilarimiz 5-sinf 6-sinf. Bitta kurs bering. Bolalar, yosh bolalar o'zi bolalarni o'zi kelsin, yosh bolalar demayman. Ha. Men e'tibor bergan narsam, nimaga bunaqa metal bo'tlarni bunaqa bu yerga yopishtirilgan? Bu muvozanat uchunmi, nima uchun? Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, hozir siz ta'kidlaganingizdek, bu metal hayotda ham shuni gapirasizmi? Siz hozir ta'kidlaganingizdek deb? Okay, okay, okay. Bu metallar nima uchun kerak? Bu metallar o'zi bu loyihaning nomi RoboSumo, ya'ni jang qiluvchi robot. Okay. Bular bu robot bir-birlari bilan jang qiladi. O'sha jang qilishda bu metallar unga vaznini oshirish uchun asqotadi ancha. Bo'tdi, menimcha adashmasam fizikani ham bilish kerak, injeneriyani bilish kerak. Matematika ham kiradimi yo'qmi? Dasturlash, mexanika, elektronika, o'sha fizika, matematika hammasi kerak. Asosiysi dasturlash bo'ladi o'zi asosan. Ya'ni bu robotlar nimanidir ko'rib harakatlanish kerak-ku. O'shaning uchun dastur kerak, ya'ni dasturda yoziladi. Ko'rdingmi, qayoqadir o'ngga, chapga burul deb. Ajoyib. Mana bu qizaloqlarchi, ular ham so'zgusilik. Siz robototexnika kursiga qat borasiz, shundaymi? A'zosiz shu klubni. Ha. O'zingiz shu kungacha nimadir yasadingizmi? Ha. Nima yasadingiz? Robo futbol. Robo futbol. Robo futbol. Wow. Okay, ya'ni bu biz o'tgan kurslarda qilgandek, bu o'sha robotlar futbol o'ynashadi, shundaymi? Tushunarli. O'zingiz qiziqqanmidingiz yo uydagilar aytishdimi, qizim, bu tikish bitishni yig'istir, seni robototexnikaga beramiz deyishdimi? O'zim qiziqqanman. Ota-onangizga rahmat, sizni istaklaringizni yerda qoldirmagani uchun. Ko'rdinglarmi, mana nafaqat erkak kishi 40 hunar oz, balki qizlarimiz ham turli sohalarda turli bilimlarni ko'nikmalarni egallashmoqda. Rahmat sizlarga. Rahmat kattakon. Biz davom etamiz. Ana endi Doniyorki IT park bo'yicha yana gaplashmoqchiman. Mana hozir yoshlar robototexnika bilan shug'ullanishmoqda. Masalan, chunki bu o'sha injeneriya, texnika bo'yicha salohiyatni shakllantirishmoqda-da hozir. Va o'sha aytganingizdek, nafaqat yuridik shaxslar, jismoniy shaxslar bilan ham hamkorlik qilamiz deyapsiz-ku. Mana shu o'z biznes g'oyasi bor, nimadir qilmoqchi, lekin tan olish kerak, hali boshlamagan bo'lishi mumkin-da. Hattoki o'sha firmani ro'yxatdan o'tkazmagan bo'lish ham mumkin. Shu darajada, mana eng boshlang'ich darajada ham IT park bir nimadir taklif qila oladimi? Albatta, hozir bugungi kunda bizda butun jahonda mashhur bo'lgan Plug and Play korxonasi ro'yxatdan o'tgan va ularning asosiy faoliyati mana shu startaplarni qo'llab-quvvatlash va akseleratsiya programmalaridan taqdim etish. Va ular mana shu g'oyasi bor yoshlarga u g'oyani kompaniya darajasiga olib chiqishga ko'maklashadi. Studiyamizda ham savollar bor ekan, eshitib ko'ramizmi? Qani, albatta. Kimda? Endi tasavvur qilinglar, hozirgi kunda ko'p joyda har xil texnologiyalarni, har xil startaplarni, har xil loyihalarni qilayotgan yoshlar juda ham ko'p. Tasavvur qilinglar, menda qanaqadir loyiha bor. Ya'ni bu masalan, oddiy qilib aytganda, suvi tejaydigan texnologiya bor. Xo'p, mana shu texnologiyani qo'llash uchun kim menga yordam bera oladi? IT park, texnopark yoki yoshlar inna texnoparki yoki boshqa. Ya'ni misol tariqasida keltiryapman. Nimadan boshlashim kerak? Nimadan boshlash, kimga murojaat qilishim kerak? Kim yordam bera oladi? Ha, kim bu yerda fikr bildira oladi? Oybek aka, marhamat. U bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda 4-sentabrdan 30-sentabrgacha ochiq, ya'ni ko'rik tanlovimizga start berganmiz. Birinchi oy, ya'ni targ'ibotlar oyi. Bu oyda o'sha o'zimizni Google formamiz bor, ya'ni yetdan ro'yxatda o'tsa bo'ladi. O'zini komandasi bilan yoki prezentatsiyasi bilan ro'yxatdan o'tib, yetdi bizni o'zi 30-sentabr kuni o'sha aniqlaymiz, ya'ni qaysi loyihalar o'zi xalqimizga kerak. Qaysi loyihalar qanday muammolarni hal qiladi? O'zi loyiha ahamiyatga ega ham bo'lsin. Xuddi shunday. Loyiha ahamiyatli bo'lishi kerak. Xuddi shunday ahamiyatli loyihalarni saralab olib, ularni 3 oy bepulga o'qitishimiz mumkin.
va oxirida o'sha innovatsion rivojlanish agentligini o'sha o'zini startaplari bor. O'tgan oy masalan bo'lajak olim startaplar ko'rik-tanlovi bo'lgan, yopildi hozirgi kunda. Uni natijasini kutyapmiz. Xuddi shunday loyihalarga yo'naltirib berishimiz kerak. Oybek aka, bu endi mana bu savolingiz bo'lsa, ayting. Javobdan qoyoqdingizmi? Yo, boshlansan so'rayman. Yo, men savolim, ya'ni aytmoqchimanki, bunga topshirish uchun menda prototip bo'lish kerakmi, g'oya bo'lish kerakmi yoki MVP bo'lish kerak? Men shuni tushunishim kerakda. Ya'ni g'oya. Shunchaki g'oyani topshiraman, yozaman. Xuddi shunday. Javob keladi, ya'ni loyiha moliyalashtiriladi yoki yo'q. Ana endi shu yerda aniqlik kiritib olamiz. Mana Doniyor aka, siz akselerator haqida gapirdingiz, Oybek aka, siz inkubator, biznes inkubatorlar. Endi inkubator so'zini biz bilamiz, bu o'sha tuxum saqlanadigan davr hisoblanadi. Bu bejizga unday nomlanmagan, to'g'rimi? Aloqasi bori. Ya'ni bu endi o'sha polapondan ham oldingi darajadami? Shunday? Xo'p, akselerator undachi, inkubatordan keyingi davrmi, bosqichmi? Akselerator ha, o'sha men bor mahsulotni o'sha kompaniya darajasiga olib chiqish bu. Kompaniya darajasiga olib chiqish. Demak, hozir mana savolga ko'ra, ular sizda 3 oy mana g'oya bilan keldi. 3 oy inkubatorda ularni yetishtirdinglar, o'qitdinglar, birinchi prototip darajasigacha ham chiqarasizlar, to'g'rimi? Shunda hamkorlikda IT park bilan ularga topshirasizlarmi yoki sizlardan chiqib ketib endi bular o'zlari qaytadan dokument hujjatlar yig'ib qaytadan topshirishlari kerakmi? Yo'q, hujjat tayyor bo'ladi bizda 3 oy davomida. Xohlasa o'sha IT parkda rezident olish mumkin, xohlasa o'sha IT parkda o'zida startap yo'nalishlari ochilsa startapga jo'natish mumkin va agentlikda o'zida ham startapda qolish mumkin. Bilishim bo'yicha yana savolingiz bor-a, hali tugamadi. Xo'p, men bu tizimdan xabarim borligi uchun aytmoqchi edimki, tizim ozgina noto'g'ri, ya'ni nimasida noto'g'ri? Masalan, menda ideya bor. Men texnologman yoki men ixtirochiman. Bilasizlarmi, hali marketingni, tizimni o'rganmasdan, shunchaki loyihaga qo'liga katta pul berib, ya'ni startap rivojlantirish bu noto'g'ri. Bitta gap bor, ko'p pul startapni o'ldiradi. Ya'ni masalan, hali marketingni bilmasdan tasavvur qiling, men zubni cho'tka ishlab chiqardim. Zo'r zubni cho'tka, bu bakteriyalarni 100% o'ldiradi. И men buni ishlab chiqarishni boshladim, lekin agar uni sotuvini bilmasam, qayerga olib borishni bilmasam, kim bilan aloqa qilishi, marketingi bor. Ana bitta ashular borku, hali biznesni bilmasdan u biznes boshlaydi noldan. Ya'ni aytmoqchimanki, meni bilishim bo'yicha ko'p, juda ham ko'p tanishlarim bor, ya'ni o'sha o'zini startapi, o'zini qanaqadir loyihalari bor, lekin ular bozorga olib kirishni bilmaydi. Ya'ni bozorga olib kirib, tochkasiga sotishni bilmaydi. Ya'ni aytmoqchimanki, men hozirgi kunda loyihani ishlab chiqish muammo emas, loyihani bozorga olib kirib sotish menimcha muammo. И men o'ylashim bo'yicha birinchi o'rinda hozirgi kunda o'sha bozor iqtisodiyotini, marketingni, tizimni, ya'ni xohlagan O'zbekistonda ixtiro qiling, xohlagan narsangizni yarating. U agarda Xitoy ishlab chiqarayotgan mahsulotlar bilan tenglasha olmasa, u bozor yo'q. Masalan, ya'ni gap startapga faqatgina mahsulotda emas, uni qanday sotib bilishda va boshqa shu soft skill'lar, boshqa tomonlar ham juda ham ko'p. Ular bo'yicha savollarimiz bor. Mana keling, hozir mutaxassislardan shuni javobini olsak, faqat qisqa reklamadan keyin. Ya'ni startaper biznesmenlar yana nimalarni bilish kerak va ularni o'rgatishadimi? Shu haqida gaplashamiz. Biz studiyaga qaytdik. Savol shu ediki, ha mayli, startaperlar mahsulot yaratadi, lekin mana bu biznesni o'ylash, marketing ularni qayerdan oladi? Hayot o'zi o'rgatadimi yoki sizlar tezlashtirib bera olasizlarmi bu jarayonni? Bizda boya aytganimdek, o'sha ko'rik tanlovimizni boshlanishida ekspertlarimiz bor, ekspertlar xulosa beradi. Ya'ni bu loyihalar hozirgi kunda dolzarb. Sotilishi bor, ko'zda tutilgan. Biz loyihani 3 oy davomida o'qitganimizdan keyin, agentligimizga yo'naltirganimizdan keyin ham ekspertlar xulosa chiqaradi. Ya'ni ekspertiza xulosasidan o'tish kerak bu loyiha. Shundagina moliyalashtiriladi. Qancha muddatda bo'ladi? Umumiy o'sha ish tayyor bo'lib, masalan, 3 oydan 6 oygacha. 3 oydan 6 oygacha u o'zining qiymatini yo'qotib qo'ymaydimi? Har xil loyihalar bo'lishi mumkin-ku, ha? Mumkin. Mumkin. Endi o'yladim o'shanda. Endi hayotda hamma narsa bo'ladi, endi. O'zi startap so'zini oladigan bo'lsak, 50 yillikda yo loyiha uchadi, yo qulaydi. Shunday, shunday. 10 yoshli bola ham nimadir ixtiro qilyapti, lekin qolib ketyapti. Aynan 18 degan chegara bor. Nimaga aynan 18? Qaysi nalogdan qochib bo'lmaydi masalan? Qaysi ma'noda? A qaysi nalogdan qochib bo'ladi? Da. Yaxshi muhandis texnologlar yo'q. 18 yosh bo'lmasangiz, bo'lmas ekan ukajon. Chunki qo'shni tengdosh bolalarni ularga ruhiy jarohat berib qo'yasiz.
qarang, misol uchun har yil tanlovlar nimadir bo'ladi-yu, oxiri qaysi tomonga borib taqiladi? Misol uchun 3 oylik o'qish bor, nimadir bor deyapsiz-ku. Aynan misol uchun Xitoydan har xil narsalar kirib keladi. Qanday ularga Xitoyga qarshi nimadir o'rgata olasizlar? Misol uchun 3 oylik o'qish aynan nima? Maqsad nimaga borib taqilgan? Startup loyiha qilasiz, startup loyiha misol uchun davlat nima startuplarga qatnashgan yutganman. Yutgandan keyin hech kim so'ramagan, bo'ldi, yutding-a. Pulni misol uchun narsani bergan bo'ldi, undan keyin qolib ketgan. Ya'ni startup o'zi bunday raqamlarda olib qarasak 95% o'zi startup degan o'lim deganda, misol uchun 5% omon qoladi, misol uchun bo'ladi. Qanday misol uchun o'sha 5% omon qoldirish rejalar bilan ishlayapsizlar? Menga o'sha tomoni qiziq. O'qityapsizlar, misol uchun 30 odam o'qityapsizlar. Qani 30tasi nima uchun nima ish qilyapti? O'sha ko'rinmayapti-da? Misol uchun natija. Natija yo'q. Misol uchun aynan 18 yo. Misol uchun 10 yoshli bola ham nimadir ixtiro qilyapti, lekin qolib ketyapti. Aynan 18 degan chegara bor. Nimaga aynan 18? O'sha tomonlari ham. Marhamat. Savolingiz oxiridan boshlaylik. Rahmat savol uchun. Aynan nima uchun 18 yosh degani? Biz yoshlarimizni startupga o'qitganimizdan keyin u yosh mobodo xudo xolasa agar startup moliyalashtiriladigan bo'lsa, o'sha yoshda o'zini nomiga MTJ ochilishi kerak. Ha, ota-onasini emas, boshqani emas, o'zini nomiga. Aynan o'zini nomiga ochilishi kerak. Bankda shot ochish uchun 18 dan yuqori bo'lishi kerak. Biz 3 oy davomida yoshlarni nimani o'qityapmiz o'zi degan savolga keladigan bo'lsak, biz yoshlarimizga o'zi biznes qanday qilish kerak? Bozorda qanday sotiladi? Nalog bilan qanday muomala qilish kerak? Ya'ni qanday nalog tizimi bor? Qayerda aylanib o'tish kerak masalan? Qaysi nalogdan qochib bo'lmaydi masalan? Qaysi ma'noda? Qaysi nalogdan qochib bo'ladi? Da. Endi qanday? Pul aylanmalardan nalog bor. Ko'p yoshlarimiz bu bo'yicha bilmaydi-da, bilimi yo'q. Biznes rejani qanday amalga oshirish mumkin? O'sha biznes reja asosida ish yuritish kerak va o'sha biznes rejani ichida marketing xarajatlari, biron bir safar xarajatlari, hamma mahsulotni barchasi, ya'ni ketma-ketlikda 1 yillik reja asosida qilib beramiz biz. Ya'ni loyiha startupni o'qiganidan so'ng u o'sha biznes reja asosida harakatlanadi. Undan tashqariga chiqa olmaydi. Lekin Oybek aka to'g'ri fikringizga qo'shilaman. Ya'ni mana shu startuplar, bizneslar menimcha 18 yoshga to'lgandan keyin sodir bo'lsa ham yaxshi bo'ladi. Bir tomondan bu hayotiy tajribaga qandaydir ega bo'ladi. Ikkinchi tomondan men o'zim ham 12 yoshimda gazetada xabar ko'rib qo'rqib ketganman. 12 yoshli bola Yevropada sut mahsulotlari ishlab chiqaruvchi biznes ochib boyib ketibdi. Uni ota-onam ko'rmasdan tez bekitishga tushganman. Keyin misol ko'rsatishadi, qaragin. Mana 12 yoshida biznes qilibdi deb. O'shaning uchun hali psixologik mustahkam bo'lmagan yoshlar bunaqa boshqa tengdoshlari muvaffaqiyatga erishayotganini vohlikdan ko'rmasligi uchun ham 18 dan qilib qo'ygan yaxshi deb o'ylayman. Bo'lish kerak. 13 yoshman. O'zimni startup loyiham bor. Uni prezentatsiyasi bor. Shu borada men qaysi davlat tashkilotlariga shu ano qilmoqchi. 18 yosh bo'lmasangiz bo'lmas ekan ukajon. Chunki qo'shni tengdosh bolalarga ularga ruhiy jarohat berib qo'yasiz. Siz o'zingiz namuna bo'lasiz-da. Sizda qarang, shu savollarga javob bering. Bizni o'zimizda texnoparkda boya aytganimdek kelajak kasbiga o'qitamiz. Xuddi shunday 18 yoshdan kichik yoshlarimiz o'zini startup g'oyasi bilan chiqadi. Yaqindagina bo'lgan loyihasi bor. Hali yosh 18 emas, 15 yosh bolamiz. Maktablarda o'sha avtonom qo'ng'iroqni kashf qildi, ya'ni o'zi Arduino'lardan yasab chiqdi, ya'ni har 45 daqiqada zvonok chalib turadi. Maktablarimizga borsak, Ohangaron shahridagi haligacha borib zvonokni qo'lda chalishar ekan. Bitta xodim ajratilgan shu bo'yicha. Shuni ortiqcha oylik. Albatta. Ishsiz bo'lsa o'sha, ne o'ylayapti? Yo'q, shu muammoni yechdik va o'sha 15 yoshli o'quvchimiz bilan biz maktabga borib, maktab o'sha rahbariyat bilan gaplashib, 1 million so'mdan shu loyihasini sotdik. Ya'ni 3ta maktab sotib oldi. U keyin ishdan bo'shab ketgan qo'ng'iroqchilar keyin janjal qilib, u bolani topib, nega sen rivojlantiryapsan? Bu narsaga tayyor turish kerak. Ha, yo'q. Ha, yo'q. Texnologiya doim shunday. Texnologiya rivojlanishini orqa tarafi ham shundan iborat. Shu sababdan ham IT sohasida outsourcing rivojlantirishyapti-da. Ularga endi mana bu ish taklif qilinadi. Tushunasizmi? Mana hammasini rejasi qilingan, hammasi bir-biriga ulangan. Investorlarni bizga jalb qilish uchun nimalar qilinyapti? Dunyoni mashhur brendlar orqali, mana yuqoridan ham qayta o'tdilar. Biz mana shu orqalar bilan muzokaralar olib borgan holda, o'zimizni taqdimot qilib bergan holda. Kerak bu. Barcha kerak ma'lumotlarni taqdim etgan holda, avvalambor bizdagi bor imkoniyatlar, bizga beriladigan imtiyozlar, preferensiyalar
Buni hammasi O'zbekiston Respublikasi tomonidan investorlarga qulaylik uchun yaratilayotgan sharoitlar, qonunchilik tomonidan. Okay. Aha. Qonunchiligimizda belgilab berilgan hamma shart-sharoitlar avvalambor taqdim etilgan holda ularni qiziqtirib qo'shimcha bor edi. Qo'shimcha bor. Yana bitta muhim jihati shu davlatimiz rahbari doim uchrashuvlar qilganlarida xorijiy mamlakatga borganda yoki tashrif buyurganda, mana kecha Germaniyadan ham kelgan mehmon albatta o'sha xorijlik kompaniyalar bilan uchrashadilar. O'zlari tetatet uchrashib, ularni takliflarini, loyihalarini oladilar va O'zbekiston ularga qanaqangi bir investitsiyaviy jozibadorlik bera oladi, nima qila oladi? O'sha ikki davlat rahbarlari o'rtasidagi o'zaro kelishuv bizga huquqiy asos bo'lib xizmat qiladi. Chunki biz ular bilan keyin ishlaymiz, keyinchalik ularga joy beramiz va Jahongir aka aytganlaridek ularga tayyor binolarni taklif qilamiz. Xullas ortiqcha byurokratik to'siqlar bo'lmasligi uchun, qiynalmasligi uchun, ovoragarchilikka yo'l qo'ymasligimiz uchun biz har qachon ham xorijiy investorlarni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Ana endi yana bir bu yerda masala bor. Bu savolga javobni olishimiz kerak. Kadrlar masalasi. Har bir texnopark, har bir soha vakili o'z sohasida kadrlar masalasida qanaqa qiyinchiliklarga duch kelmoqda va ularni yetish bo'yicha yechim qanday yechimlar ko'rmoqda sizlar? Hozir shu fursatdan foydalanib sizlarga aytib ham ketdik. Ayting, gapiring. Gapirsa nima yo'q bizda? Yaxshi muhandis texnologlar yo'q. Yaxshi o'sha nima slabiy joyimiz bo'lib qoldi bizdan. Sal nozikdan. Chunki hamma o'zini haligi ekonomikaga, yuristlikka, menejer, marketing, ITga deydi. ITga ham ketib qoldi. ITga urmoqda. Yaxshi muhandis texnologlar shu yerda sal talab sezildi. Rostdan tanqisligi bilinib qoldi. Shuning uchun biz hozir texnik oliy ta'lim muassasalari bilan shuni birgalikda ishlab chiqarishdi. Ular o'qiyotgan paytidan boshlab ishlab chiqarishda kak amaliyot o'tasin, birga olib boraylik. Til o'rganinglar shunda ularga talab ham kuchli, oilaga ham kuchli bo'lib ketdi. O'zbekistondagi IT ni rivojlanishi bo'yicha gapiradigan bo'lsak, holat qanday o'zi? Qanaqa ko'rinishda, rejalar qanday? Bugungi kunda O'zbekiston hududida IT park rezidenti sifatida ro'yxatdan o'tgan yuridik shaxslar soni 2290 tadan ortiq va ulardan 870 dan yuqori nafari eksport xizmatlari bilan shug'ullanishadi va ulardan 500 60 dan yuqorisi chet el kapitali ishtirokida ta'sirli korxonalar hisoblanadi. Va 2292 ta rezidentlar ichida 32 mingdan ortiq xodimlar mavjud. Ha bu katta raqamlar menimcha. Xafi, sizda savol bor edi? Menda savol bor edi. Mana masalan mana shu IT yo'nalishi bo'yicha mana aytilik, oxirgi paytda ajrimlar soni ko'pda O'zbekistonda ham, dunyoda ham. Hech kim aniq bitta sababini ayta olmaydi. Davlat statistika qo'mitasi quruq faktlarga asoslanib statistika beradi. Shuncha nikoh bo'ldi, shuncha ajrim bo'ldi. Balki qanaqadir algoritmlar tuzib chiqib, masalan, IT park yoki texnopark, mana shu narsalarni ijtimoiy tomonini, statistikasini o'rganib, oilalarning ichida nima bo'yapti, nima ta'sir qilyapti bu narsaga, qaysi omillar yoki o'zim mana shunga o'xshash holatlar. Aynan ijtimoiy jamiyatning ichidagi mavzularni, kasalliklar qayerdan kelib chiqyapti, xalqi ichidagi ma'lum bir holatlarga statistika yoki analitika qilinadigan loyihalar ham bor. Bu bo'yicha ilmiy tadqiqot institutlari bilan hamkorlik qilishingiz kerak adashmasam. Bu ham yo'lga qo'yilganmi? IT parkka o'zi yo'nalishi shunaqaki, biz tayyor korxonalar, IT korxonalar bilan ularni ro'yxatga olib, ularni mana shu IT mahsulot va IT xizmatlarni eksport qilishda ko'maklashamiz. Biz ularni qo'llab-quvvatlash shug'ullanamiz. Biz o'zimiz to'g'rimi-to'g'ri boshqa tashkilotlar bilan loyihalar qilmaymiz. Bitta o'sha iltimos, yoshlarga ishonib beringlar, o'sha byurokratiyani kamaytirib, u yoniga kerak bo'lsa o'sha advokatini yoki yuristinimi berib, u faqat ijodini qilsin. Unga yuguradimi, bunga yuguradimi, qila olmaydi hech narsa. Ishoninglar, byurokratiyani boshqa delga topshirib, polvon san ishla deb boshini silab ishonib qo'ysanglar, ancha ishlab tashlaymiz. Ha, ha, ha. Shunaqa bo'ladi. Mana shu joy yaxshida. Polvon san bos biz yuridik tomondan qilamiz. Jaydaricha maslahatda bu. Aytibakda rezident bo'lish uchun bizda portal bor. O'sha portal orqali onlayn ariza yuboriladi va ko'rib chiqish ham barchasi onlayn tarzda bo'ladi. So'rasam bo'ladimi? O'rtacha, umid qilamanki bu statistikani yuritasizlar. O'rtacha ariza topshirilishi va rezident bo'lguncha bo'ladigan muddat o'rtacha qanchani tashkil qiladi? Bizda Vazirlar Mahkamasi qarori bor 589-chi va unga binoan 15 ish kun tashkil etadi ko'rib chiqish muddati. 15 kun. 15 ish kunida. 15 ish kuni. 15 ish kunida. Ha. Va yana bitta muammolardan bittasi shu ekanki, bu yerda o'sha qiziqishlar deydimi, konflikt interesov deydi-ku, o'shani shu sababdanmi yoki bilmadim nega, lekin korrupsion holatlar ham ko'proq kuzatilar ekan texnoparklarda. Bu bo'yicha shaffoflikni qanaqa ta'minlayapsizlar?
Korrupsiya holat kuzatilmaydi, chunki bizning portalda barcha shaffof. Ariza qaysi etapda, qaysi jarayondaligi to'laqonli ham bizning menejerlar sifatida va ariza uchun o'zi ham ko'rinib turadi. Ha, va Doniyor, men kamtarlik qilib aytmadingiz, lekin bu ma'lumotlar menda bor. Ko'plab IT park rezidentlari faqat olavermaydi, rezident qilinmaydi, balki rezidentlikdan chiqariladi ham, ya'ni sizlarda doimiy nazorat bor. Bizning standart tamoyillarga mosmi shu kompaniya yoki o'tiraveradimi mana shu imtiyozlarda deb qayta ko'rib chiqib turib, qanchadir har yil nechtadir odam, nechtadir yuridik shaxslar, ya'ni kompaniyalar, firmalar chiqib ketar ekan va hattoki chiqib ketganlar orasida faqatgina sizlarga to'g'ri kelgan emas, buni men o'zim orqa varotdan deydi-yu boshqa biznesmen, IT programmistlardan eshitdim, ba'zi kompaniyalar soliqlarini bekitgani uchun yoki qora pul aylanmalari bilan shug'ullangani uchun rezidentlikdan chiqib ketishgan ekan hatto. Demak, qonun ishlagan. Demak, mavzuga mos lavhamiz bor, ko'rib olamiz. Marhamat. Davlatimiz rahbarining 2018-yildagi Hindistonga tashrifi mamlakatimizda IT sohasi rivojlanishida tub burilish yasadi. Sababi 2019-yilda ikki mamlakat hamkorligida O'zbekistonda IT park tashkil etildi. Bugungi kunda mamlakatimiz dinamik IT hubga aylanib bormoqda. Va IT Park Uzbekistan ushbu jarayonda strategik rol o'ynamoqda. Yaqinda O'zbekiston vakillarining Koreyaga tashrifi natijasida 700 ta yangi ish o'rinni o'z ichiga olgan 7 ta kompaniya mamlakatimizda ochilishi reja qilindi. Hozirgi kunda IT Park 2200 dan ortiq rezidentga ega bo'lib, ularning 800 dan ortig'i eksport qiluvchi kompaniyalar va 550 ta xorijiy kapitalga ega kompaniyalardir. Bugungi suhbatimiz men uchun ko'plab yangiliklarga boy bo'ldi. To'g'risi, mana texnoparklar boshqa sohalarda ham borligini bilib, ularni o'sha faoliyati bilan yaqindan tanishdik. Bu yaxshi, ajoyib. Va shunday xulosa qiladigan bo'lsak, bu mana shu barcha texnoparklar qaysidir soha o'shunda ham rivojlanmoqda. Faqat uni o'sha boost deydi, o'sha biznes tilida ham katta turtki berish kerak. Infrastruktura deyildi. Mana shu barchasi bir joyda joylashsa, chet ellik investor bo'ladimi, o'zimizni qorako'z startaperlar bo'ladimi, ular yugurib yur butun O'zbekiston bo'ylab ishini bitirib yurmaydi yoki xodim qidirish yoki boshqa narsa. Mana shu hub, ya'ni markazda hammasi joylashgan. Fikr tez almashinadi. U salohiyati ham tez o'sadi va ishi ham tezroq bitadi va barcha jabhalari o'sha yerda oldindan yo'lga qo'yilgan, o'sha mijoz topish deydimi, boshqasi. Mana shular bo'lishi juda ham qulay ekan va katta bir laboratoriyaga ham o'xshatsa bo'ladi. Ya'ni eng bitta yoqqan tomoni chegara bilmas ekan-da. O'sha dunyoni xohlagan joyiga xohlagan qadamimiz tashlay olar ekanmiz. Va O'zbekiston iqtisodiyotini lokomotivlardan biriga aylanmoqda. Mana bu eng nima desa shirin joy deydimi, eng muhim faxrli joy mana shu. Rahmat, bugun biz texnoparklar haqida gaplashdik. Umid qilamanki, sizlar ham yangilik oldinglar va endi oilaviy bir qanaqadir muhokama ham bo'ladi endi ham. O'g'lim endi IT'dan ketasanmi yoki qizim ham injener? Qizim ha. Yoki injener? Texnolog. Texnolog bo'lasan, u yerda ham pul ko'p ekan. Muhim til o'rgan deydilar. Yoki til o'rganasanmi? Muhokama qilsangiz bo'ladi. Rahmat, salomat bo'ling, charchamang. Xayr. Xayr.